Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Mirqosim, florist bo'lib ishlayman. Hozir sizlarga ayiqchalik kompozitsiyasi beraman. Uning uchun bizga kuzlar kerak bo'ladi, kapalaklar va bay kerak bo'ladi va xrizantemali gulli kerak bo'ladi. Hozir sizlarga bundan chiroyli kompozitsiyasi beraman. Hozir birinchi bizga xrizantemali gulli kerak bo'ladi. Hozir mana xrizantemali gullarimizni bitta-bitta kesib joylashtirib chiqamiz. Hozir men bu kompozitsiyaga xrizantemali gulini tanladim. Atirgullar ham terisi chiroyli chiqadi. Birinchi bo'lib yuz qismini yasab olamiz. Undan keyin quloqlari va qo'llarini yasaymiz. Men xrizantemali gulimizni kalta qilib kesayotganimiz sababi ham uzoq vaqt turadi. Ham joylashtirishga qulay. Mana quloqlarini ham yasab bo'ldik. Endi qorinlariga va qo'llariga o'tamiz. Kompozitsiyamizning asosiy qismi tayyor bo'ldi. Bunga bezak berish uchun boshqa gullarimizdan ham qo'shamiz. Hozir bizga endi bay kerak bo'ladi. Barglarimizni ham kesib chiroyli qilib joylaymiz. Mana endi bizga astirmeri gulimiz kerak bo'ladi. Buni hozir endi kesib olamiz. Mana kompozitsiyamiz tayyor bo'ldi. Hamma gullar joy-joyda. Endi faqatgina ko'zini qo'ysak bo'ldi. Mana kompozitsiyamiz ham tayyor bo'ldi. Buni o'zingizga yaqinlaringiz uchun sovg'a tariqasida hadya qilishingiz mumkin.